Yana bir mijozimizga заказ asosida Redmi Pad 2 4G modelidan olib kelib berdik. Judayam kuchli. 4ga 128 talik. Sim karta поддержка qiladi. E'tibor berib qolishingizni so'rayman. Buni sim karta ketadiganini topish judayam qiyin. Xudo xohlasa, buni Xiaomi'ning original do'konidan kaforatlari bilan olib kelib berganmiz. Xudo xohlasa, hamma olib kelgan tovarlarimizga kafolat bor. Bu o'zini чехол ham, klaviatura ham, мышка li набор i bo'ladi. Buni ham topib kelib berganmiz. Kimga shunaqangi sifatli mollar kerak bo'ladigan bo'lsa, Gagarin ustaxonasiga заказ qilishlaringiz mumkin. Xudo xohlasa, tez va sifatli aytgan narsalaringizni topib berishga harakat qilamiz. Ertaga, hozir buni ochmaymiz, hozir olib keldik. Ertaga egalari kelgandan keyin yana bir обзор ini olib beraman.